Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Choday qishlog'imizning qadimiy ziyoratgohlardan biri bo'lgan Ismoil Atoyi ziyoratgohi haqida siz azizlarga ma'lumotlar yetkazib berishga harakat qilamiz. Ismoil Atoyi maqbarasi Choday qishlog'ining shimoliy qismida, markaziy yo'lning burilish tomonida soy bo'yida joylashgan. Shayx hazratlari Xo'ja Ahmad Yassaviyning otalari bir onalari bo'lak ukalari ekanligi tarixdan keltirilgan ekan. U kishi Turkistonning Sayram qishlog'ida milodiy 1110-yil 1112-yillarda tavallud topib 1167-yilda Chota qishlog'ida dafn etilgan ekan. Bu yerga kelgan har bir ziyoratchi o'z dardlariga shifo istab kelishadi hamda shifo topib ketishadi. Yurtimizning tinchligiga shukronalar qilib hamda yurtimizda kasalliklar karantin kasalligi yo'qolib ketishini tilab Qur'on tilovat qildik. Kichik eslatma, bizda onlayn daromad kanali ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Bu kanal orqali siz virtual olamda real pul ishlash yo'llari haqida sizlarga batafsil ma'lumotlar videorolik orqali berib boriladi. Sayt manzili videorolik ostida bo'ladi. Mana azizlar, navbatdagi videorolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, like, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishingizlar mumkin. Fikr, mulohazalar bo'lsa, kommentariyamizda qolaversa, Telegram kanalimizga murojaat etishlaringiz mumkin.